Voy iflos, bu Jahongirmi? Bir qo'qitay buni. Nima qilyapsan, Nima Jahongir? qildingiz, aka? Odamni deb kelyapti. Cho'chitib yubordingiz odamni. Astag'firulloh. Shunaqa ham bo'lasizmi? Nima qilyapsan bu yerda? Ha, ko'rmayapsizmi? Manaqa kompot qilib qilyapman, e. Oho, qo'lingni qara, nimalar yopishtirib yubording qo'lingga? Tushayapsiz, e. Ha, ko'rmayapsizmi? Multfilmda bu. Televizorga qarab yurmayman, multfilm ko'raman deb. Qo'limga qarab multfilm ko'rib qo'yaveraman. Texnologiyada, u texnologiya. Akangga aytaman lekin seni, rosa urdiraman. Akamga siz aytavering, akam nima qiladi? Hech balo qilmaydi akam. Siz aytaman bugun qo'rqitib yuborganingiz uchun. Qiladi. Yomon haddingni oshib ketding lekin, ey. Siz qo'rqitib yuborsangiz men aka yaxshi ko'raman, lekin akamga aytaman bugun. Qo'rqadi sizni. Aytaver, aytaver, zo'riga ayt, akangdan qo'rqmayman baribir. Kayfda bu kayf lekin aka. Siz nostasiga deta kayf qilsangiz men qilib kayf qilaman. Yoshlik sana o'ylamagan kim.